Joriy yilning 1-may sanasidan 1-iyunga qadar ichki ishlar organlarida ma'naviyat oyligi deb e'lon qilingan. Mazkur oyda o'tkazilishi belgilangan ma'naviy tadbirlar soha xodimlarining ish faoliyatiga ijobiy ta'sir qiladi albatta. Muxbirimiz ana shunday tadbir tafsilotlari bilan. Har kuni ishga shoshamiz. Rejalashtirgan ishlarimizga ulgurib ulgurmay, uyga qaytamiz. Hatto ba'zan oila a'zolarimizni ham unutib, uyda ham bitmagan ishlarimiz haqida o'ylaymiz. Aslida esa doimiy bir xillik ruhiyatimizni juda toliqtirgan bo'ladi. O'zimiz sezib sezmay qandaydir qolipga tushib qolgan bo'lamiz. Tasvirlardagi ko'zlarini bo'ylab bir-birlarini qidirayotgan ichki ishlar xodimlari sizga sal notabiiy tuyulishi mumkin, ammo tajribali psixologlar ma'naviyat oyligida birinchi navbatda ichki ishlar xodimlarining affirmatsiya kayfiyatini rivojlantirish, ya'ni har qanday vaziyatda ruhiyatni to'g'ri yo'naltirish jarayonini psixologik usullarni o'tkazish zarur deb hisobladilar. Jarayonlar shu darajada qiziq bo'ldiki, hatto beixtiyor ijodiy guruhimiz bilan biz ham davraga qo'shildik. Ayniqsa stress profilaktikasi mashg'ulotlari aksar holatlarda jiddiy, formalari o'ziga yarashib turgan qizlarning yuzlariga oftobday tabassum ulashdiki, bu kulgular ularni yanada go'zallashtirib, kayfiyatlarini ko'tardi. Ushbu treningdan asosiy ko'zlangan maqsad xodimlarimiz fuqarolar bilan muloqotda o'zlarini tutishi, ular bilan har xil vaziyatda yaxshi munosabatga kirish uchun juda katta yordam beradi. Bugungi 3 soat davom etgan psixologik treningimiz xodimlarga 3 oylik kuch-quvvatni ber desam adashmayman. Treningdan olgan kuch-quvvati menimcha ularni kunlik ish faoliyatiga ta'sir qiladi deb o'ylayman. Bizda xotirjamlik eng muhim hisoblanadi. Bugungi o'tkazilgan treningda bizning kayfiyatimiz, ichki tuyg'ularimiz hammasi pozitiv kayfiyat bizga baxsh etdi. Tashqarida biz fuqarolar bilan muomala qilamiz, har xil kayfiyatda bo'lishi mumkin. Shuning uchun bizga albatta birinchi o'rinda ichki xotirjamlik, fuqarolar bilan xushmuomala bo'lishimizda bugungi trening juda yaxshi natijasini beradi degan umiddaman. Andijon davlat universitetining mutaxassislari bilan hamkorlikda o'tkazilgan seminar treningga shahrimizdagi obod maskanlardan biri Nodira begim istirohat bog'i tanlab olingani bejiz emas. O'sha hammamizga tanish ko'l, ko'm-ko'k suv bo'ylarida tabiat manzaralaridan zavq olish tadbirning yakuni ekanligini bilsa-da, soha xodimlarining maskandan ketkilari kelmayotganini sezdik. Tabiat odamni vazmin qiladi, odam o'zini bosib oladi, odam mana masalan ishdagi og'ir kayfiyatini tashlab bu yerga yangi odamdek, yangi chaqaloqdek keladi. Shuning uchun psixologlar tomonidan bejiz emas shu joy tanlangani. O'ylardimki, ichki ishlar boshqarmasi psixologlar tomonidan hamda boshqa yetuk psixologlar tomonidan shunaqa treninglar o'tkazib turilsa, yoshlarimiz kelajakda o'zini xizmatiga muhabbat bilan, sidqidildan xizmat qiladi degan umiddaman. Ha, bugungi ajoyib tadbir ularning kelgusidagi ish faoliyatlarida ulkan samara berishi aniq. Biz esa siz azizlarga ham mana shunday go'zal tabiat bag'rida tez-tez bo'lib, affirmatsiya kayfiyatingizni yanada rivojlantirib turishni tavsiya qilamiz.